yechimini kutayotgan muammolar ko'p. Ularni hal etishga mas'ul bo'lgan mutasaddilar qayerda? Murojaatlaringiz va savollaringiz havoga uchyaptimi? Sizni qiynayotgan masalalar e'tibordan chetda qolyaptimi? Tashvishlanmang, endi siz uchun imkoniyat bor. Mahalla telekanali orqali tez kunda efirga uzatiladigan Telegram bot ko'rsatuvi ko'makchingiz bo'ladi. Mutasaddilar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lana olasiz. Murojaatlaringizni ko'rsatilgan manzilga matnli audio yoki video shaklida yuboring. Unutmang, sizning faolligingiz muammolarni bartaraf etadi. Tez kunda Mahalla telekanalida ko'rishamiz.